iyoi ko'pchiligimiz bilamiz obod qori degan domlar bo'lgana o'hala hozir norvegiyaqaysi davlatda o'sha imom o'zbekistondanmumkinmi keyingisi nega la o'zbekistondan ketgan qo'yilgan shu haqida agar iloji bo'lsa ho'p obidxon qori aka obidxon qor aka asli namanganliklar toshkentda o'qiganlar oliy mahatda o'qiganlar shayx muhammad sodiq muhammad yusuf aslida bu ma'noda shogirdi bo'ladilar keyin noib imom bo'lib xasta imomda abdurashid qor akaga noyiblik qilib yurganlar keyinchalik chaxchi imomga bu kishini imom qilib o'tkazishgan ilmli inson bo'lganlar alloh taolo u kishi hozir bemorlikda shifo bersin o'g'illari husniddin bilan tanish edimman e, ko'rishib turardik biz anaqada turganimizda anvar qor aka e, imom edi xo'ja ahror valiy masjidida o'sha masjidga chiqib turardi man u e, joyda bog'bon rasmiy ma'noda lekin noyiblik qilib imomlikka o'tib turardim obid e, qor aka keyinchalik siyosiy e, masalalarga aralashib ketganlar o'zlari ham hozir ham e, buni ko'pchilik e'tirof qiladi chunki o'sha e, hozirgi norvegiyadami qayerdadir borgan joylariga siyosiy qochqinlik maqomi berilgan ya'ni siyosatga aralashib e, ketganlari uchun ixlos muxlislari juda ko'p kub, ko'pchilikning hidoyatiga sabab bo'lganlar o'sha e, davrlarda ko'chada yurgan ko'cha разбoрчикlari o'sha mustaqillik davrlarini e, toshkentda yurgan yoki o'zbekistonni o'sha paytdagi E, aql uqushi e, joyida bo'lgan insonlar yaxshi biladi ko'chani ishi juda yam kuchayib ketgan payti edi gapingga javob berasanmi tilingga javob berasanmi qilib ancha muncha odamni mazasini qochirayotgan paytlarda qora davatlaridan ta'sirlanib bir qancha odamlar hidoyatga kirgan bu hidoyatga sababchi bo'lganlar kuchli da'vatchi bo'lganlar da'vatlari odamlarni qalblariga yetib borgan o'sha e, masala keyinchalik diniy idora bilan e, qoraaka o'rtasida ba'zi kelishmovchiliklar yuzaga chiqqan qoraakaning muxlislari juda ko'p ko'payib ketgan va diniy idoraning ba'zi e, masalalarida abudqor aka o'rtalarida kelishmovchiliklar bo'lgan man bu gaplarni gapirarkanman bir narsani esdan chiqarmanglar shaxslar e, shaxslar qilgan xizmatlarini musulmon shaxs e'tirof qilishi kerak lekin ıı, qaysidir ma'noda xato kamchilik bo'lsa u xatolarni avvalo imkon qadar taviliga harakat qilib odamni ayblamaslikka harakat qilishimiz kerak mabodo u endi bugungi kunda musulmonlarimizga yana zarar berish ehtimoli bo'lsa uni xato deb aytishimiz kerak bu xato o'sha shaxsga nisbatan beodoblik bo'lmaydi qoidani yaxshi bilib qo'yish kerak o'sha e, obud qora aka abduvali qora aka qo'qonda muhammad rajab Qorakalar, akalar namanganda abdulahad Qorakalar, Alloh bularni o'tganlarini rahmat tiriklarini umrini uzoq bemorlarga shifo bersin bularni shaxsiyatlari to'g'risida tarixda bilamiz Men u paytda talaba edim ularni suhbatlari siyosiy voqealar hodisalarni yaxshi eslayman asosiy ixtilof o'sha şey, avval buni bir qancha ma'nosini gapirib aytib keldim salafiylik tushunchalari kirishligi chetdan salafiy tushunchalar bilan bu mamlakatga diniy vaziyatni tarqatishimiz kerak degan g'oyalar bilan o'rtada katta ixtiloflar kelib chiqib ketib qoldi ana shu ixtiloflarning markazida obudqor aka ham bor edilar chunki nima uchun markazda edilar chunki muxlis ko'p edi atroflarida ergashish Irgeş, ergashib labbay qora aka deb turgan odamlar ko'p edi u kishi o'zlari tanlab markazga chiqib olmagan ya'ni vaziyat shuni taqozo qilgan keyin bu narsa siyosiylashib siyosiylashib va e, man toshkentga kelgan paytimda to'qson to'qson beshinchi yil menimcha to'qson to'rt yoki to'qson beshinchi yil hadrat rohimullo ham chiqib ketgan paytlari obudqor aka shu yerda edilar o'sh nariroqdagi domda turardilar bir ikki marta borganman oldinlariga e, ba'zi masalalarni so'raganman so'raganman siyosiy vaziyat u kishini e, muxolif bo'lib qolishlikka siyosiy maydonga kirib ketib qolishliklariga sabab bo'lgan keyin chiqib ketganlar qozog'istonda keyin qozog'istondan o'sha yevropa e, mamlakatlariga chiqib ketdilar va u e, kishiga suiqasd qilindi kimlardir tomonidan hozir bemorliklari yaxshi deyishyapti şey alloh taolo shifo bersin qilgan xizmatlari boshimiz ustiga lekin o'sha siyosiy ma'noda xatolarga yo'l qo'yilgan u xatolar shaxsga nisbatan emas qilingan xatolar diniy idora bilan hazrati rohimullohga qarshi qilingan fitnalar ichidagi o'yinlar har turli mitinglar har turli siyosiy kelishmovchiliklar oqibatida keyin juda ko'p juda ko'p yoshlar zarar ko'rdi musulmonlar zarar ko'rdi lekin buni biz nima deymiz qadar falonchini ayblab san sababli man zarar ko'rdim deyish to'g'ri emas musulmonlarga bu e, hammamizga ta'lim bo'lishi kerak biz hammamiz boshimizga kelgan ishlarimizni qadari ilohiy deb bilamiz lekin mana shu xatolarni endi takrorlamasligimiz kerak o'shan uchun aytyapman man xatolarni takrorlamasligimiz kerak hanafiylik moturidiy aqidasi bizda qadimdan islomimiz dinimizda mustahkamlik birlik ittifoq mana shuning ustida e, ko'ringanligi uchun shunda amal qilishimiz kerak yangi fikr o'sha e, salafiy tushunchalar bular ixtilofga sabab bo'ladi bundan shuning uchun ogohlantiryapmiz tariximizdagi ustozlarimiz bizga bergan ta'limot shuning ustida mana shu masalaga qattiq turish kerak hozir butun dunyodagi ulamolar butun dunyodagi ulamolar aynan salafiylikka qarshi qanday qilib bo'lsa ham turish kerak deyishadi nimaga salafiylik otiga abu muoviya deb nom qo'yib oladi u mas'uliyatni zimmasiga olmaydi saroy mullasi u saroyga xizmat qiladi bu saroyga xizmat qilmaydi deb e, hangrayveradi lekin musulmonlarning manfaatini mutlaqo o'ylamaydi doim ixtilof doim janjal doim musulmonlarni boshiga problema keltiradi o'zi qayerda o'tirib olgani ma'lum emas yana aytaman korake, man abduvali qor aka obid qora akalar o'shalarni man shogirdiman deyayotgan odamlardan bari ko'pchiligidan bari degani ya'ni obid qor aka unaqa odam bo'lmagan abduvali qora aka unaqa bo'lmagan man abduvali qora shogirdiman obud qor shogirdiman deb hozir qilayotgan faoliyati obudqor qorakani abduvali qorakalarni akalarni qora otlik yomon otlik qilayotganlar ko'p mana shunga abu muoviya deb nomini qo'yib olgan sharlatarlarga o'xshaganlar bularnin ogohlantirishimiz kerak biz ular qilgan xizmatni mingdan birini qilaolmaganmiz to'ppa to'g'ri bu ma'noda ularni hurmatini joyiga qo'yishimiz kerak lekin dinimizga E, ittifoqlikka e, amal qilish hamma narsadan ustun turishligi kerak